Jannatdan bir degan qasr uyimiz qurilishda davom etyapti mana. Tepada ustakilar ishlayapti. Qora ustaka, Salomat bo'ling. Yaxshimisiz? Yaxshi, o'zingiz yaxshimi? Charchayapsizlarmi? Ha, rahmat. Charchaganimiz yo'q. Arman She'r opa. Qurib berayotgan uylarimiz yoqyaptimi? Ha, yoqayapti. Allohga shukur. Ustaka, qandaysiz? Yaxshi, Sizga qurib berayotganlarimiz yoqyaptimi? yoqayapti. Biz Dashtavand Tuxpol qishlog'idan Shoir opamga qurib beryapmiz. Bugun 9-avgust. Bu uyimiz qurilishi boshlanganiga bir hafta bo'ldi. Qurilayotgan uyimiz sizga yoqyaptimi? Biz ham Shoir opamga ehson qilmoqchi bo'lsalaringiz, pastga kartasini qo'yib qo'yaman. Baba, qali o'xshadimi? Bilmadim. O'xshadimi? O'xshagan bo'lsa, yurakchani qizartirib qo'yamiz. Hammalaringizga rahmat.